Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz hozir Narpay tumanidagi Uchqun qishlog'ida dehqon xo'jalik O'rinov Samandar degan yigitni yerida turibmiz. No'xatini poliyasida. Hozirgi holatiga monitoring ishlari olib borildi. No'xat o'simligini holati juda yaxshi. Liamiziya pashshalari deydi, aynan o'sha barg ostida aynan zarar yetkazadigan ayrim zarar kunandalar bor. Ularga tavsiyalarni berdik. Aynan hozirgi holatiga agrotexnikasiga keladigan bo'lsak, biz bu yerga azotli o'g'itlarni tavsiya qildik, aynan selitra yoki karbamid. Asosan bilamiz, azotli o'g'itlarni o'zlashtirish uchun oltin gugurt juda ham zarur. Xuddi shu holatda yerga selitra yoki karbamid shu kabi o'g'itlarni sarflaganda uning ko'p miqdori havoga uchib ketadi va besamar bo'lib qoladi. Xuddi shu holatda oldini olish yoki yechimini topish maqsadida biz Belorussiya Respublikasi Fanlar akademiyasi institutidagi mutaxassisni olib keldik. Aynan bularda nano oltin gugurtlik preparatlari yoki nano ultra preparatlarini samarasi aynan hozir selitra uchun yoki karbamid o'zlashtirish uchun nano oltin gugurt preparatlarini tavsiya qilardik. Ular azotni toshishga, ya'ni o'simlik o'zlashtirishga juda yaxshi yordam beradi. Shu kishidan yana so'raymiz aynan foydalari va qo'shimcha ma'lumotlar berish uchun. Здравствуйте. Препарат Наноплант Сера – это новый инновационный препарат. Он помогает максимально полно усваивать вносимый в почву азот. Один атом серы помогает усвоить до 16 атомов азота. Самое важное – это подать серу в точке роста, где происходит усвоение азота. Поэтому препарат Наноплант Сера – это своего рода скорая помощь, которая действует здесь и сейчас, а не ждет, пока через корни всосется необходимое количество серы. Mana shu holatda, aynan hozirgi holatda o'g'itlarni berish, avvalambor o'g'itni bergandan keyin sug'orishni esdan chiqarmasligimiz kerak. O'g'it berilgan joylarga Nanoplant Serani sepishda, orqasidan sug'orish ishlarini olib borishni tavsiya qilamiz. Ushbu Nano Sera preparatimiz umuman bularning o'g'itlari ham hammasi har qanday ozuqaga yoki boshqa preparatlarga, gerbisid, insektisid, fungisid hammasiga qo'shilib ketaveradi. Bu aynan mana shu preparat uchun biron bir texnikani olib kirib, alohida ishlov berish shart bo'lmaydi, zarurat bo'lmaydi, salbiy ta'sir umuman yo'q. Professor o'zi ham aytib o'tgandek, aynan azotni o'zlashtirish uchun oltin gugurtni o'rni juda ham beqiyos. O'shaning uchun selitrali o'g'itlar yoki aynan azotli o'g'itlar berganingizda aynan mana shu preparatni sepish tavsiya qilgan bo'lardim. Bu siz bergan o'g'itni 90% ni o'simlik erkin o'zlashtirib olish uchun juda katta yordam bo'ladi. Aks holda oltin gugurtni zarur holatlarini o'simlik o'zidan ildizidan tortib olish bu anchagina vaqt ketadi. Ungacha o'sha azotni bilamiz havoga uchish ehtimollari uchraydi. O'shanaqa holatlarda siz bergan vaqtdagi aynan siz kutayotgan samaraga erisha olmay qolishlaringiz mumkin. Fermer akalarimizga ham no'xat ekkan mana shunaqa holatda bo'lsa, yumshatish ishlarini olib borib, undan keyin azotli o'g'itlarni berishdi va albatta Nanoplant mikro o'g'itlarini, aynan nano o'g'itlarini tavsiya qilgan bo'lardik. Azotli o'g'itlar bilan birgalikda oltin gugurtlarni ham ishlatishdi. Samarasi juda ham yaxshi, o'zimizda amaliyotdan ham o'tgan, bu o'sha institutlar tomonidan ham yuzlab tajribalar amalga oshirilgan. Ushbu preparatimizda samarasini yana sizga qo'yib beramiz. Xuddi sizga o'zimiz hozir aytayotgandek maslahatlarni hammasini mana shu yerda amalga oshiriladi. O'g'itlar bergandan keyin aynan Nanoplant Sera bilan ham ishlov beriladi nasib bo'lsa. Samarasini keyingi videolarda ko'rib borasiz. Bizni kuzatishda davom eting.